Assalomu alaykum, do'stlar. Bugun sizlar bilan yana Artifact Hotel. Qalaysizlar, yaxshimisizlar, do'stlar? Qaranglar uyimni chiroyliligini, do'stlar. Bu hotel, mehmonxonam bu. Qalaysizlar, yaxshimisizlar? Ha, do'stlar. Qalaysizlar, yaxshimisizlar? Negrlar, qoravoylar yaxshimi? Ota buvalar yaxshimi, do'stlar? Bugun sizlar bilan yana Artifact 767. Artifact, qalaysizlar? Do'stlar. Ko'ryapsizlarmi, men qanchalik chiroyliman? Hozir o'zim chiroyliman. Aslahalarni hozir yechib qo'ysam. Tan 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 tan. Endi ko'rasizlar qanchalik kiyibganmi, qaranglar chiroyliligini. Hozir kiyib olaman, kerak bo'ladi. Va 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 va. Hozir, do'stlar, stengiz olib olay. Hozir men chiqaman. Sig'mayapman. Chiqaman-da yopib. Kimdir kelibdi qishloqqa. Voy, do'stlar. Ana shu. Qani anavi Nima bo'ldi, boy bola? Ey bola, qayerdasiz o'zi? Qayerdasiz? Qiz bola kelibdimi qishloqqa? Qiz bola ko'rdim men hozir. Bu men tepaga chiqishim kerak. Qanday chiqaman endi? U ana. Ko'ryapsiz, ana qiz bola endi tirildi. Yugurish kerak. Salom, Steve. Qalaysiz, yaxshimisiz? Yaxshi. Nima ismingiz nima? Stevemi? Steve deb chaqirishim mumkinmi sizni? Yo boshqa ism aytaymi? Ha, bo'pti, Steve aytga. Yo. Mana. Nima? Temir. Kim qo'ydi kim bu yerga? Kim qo'ydi uni? Blokni siz qo'ymadingizmi? Kimdir, what the fuck, temirlar qo'yib tashlabdi. Temir bizda noyob narsa, shuni bilib oling. Versak. Qo'lda sindirsa olsa bo'lmaydi. Qani ichkariga kirib ko'raylikchi. Uni buzmang. Buzmang. Baribir olinmaydi. Bekordan bu billa temirdi. Men hozir uyga borib kelaman tezda. Hotel, siz katta uyni ko'rdingizmi? Ashadagi hotelim bo'ladi. U yerga kirish mumkin emas deganlar. Pulingiz bormi? Qani? Ha, bo'pti. Hozir o'zim chaqiraman, shunda keling, xo'pmi? Hali hammasi tayyor emas. Ochuncha bu yerda nima bo'lgan oldin? Kimdir bu yerda. Shundan loyasisi bo'ladi, sizdan bilasiz, u bo'y o'sib ketibdi ancha. Va opamiz. Ketdik. Reklama kirolmayapman. Qisib qoldim. Yo'lda torlik qilyapti. Hech kim bilan eshitsa, boshqa joyga ko'chiraman endi. Yaxshimi? E'tibor olmos emas, nimadan bo'laveradi. Videomiz yaxshi chiqyapti deb o'ylayman. Bu video YouTube'ga ana joylanadi. Sizlar faqat like, obuna bosib qo'yinglar. Temirchimizga ketyapmiz. Yaqin men uzoq yo'l yurib boshqa temirchi endi bilyapman, bizni qishloqda temirchi uyi ikkita ekan, ne bilay. Endi bildimmi do'stlar? Endi nima qilib qaytib boraman? Voy, suv mazza. Ekinlar ham olinmabdimi? Suvda yurishim to'g'rimi? Men eritaman uyga borib buni. Bu kim qaysi nima inson qo'ygan? Temirchining uyi bizni uyga oho qiyin ekan. U buzmay qo'yaveradi. Men kerak bo'ladigan narsalarni buzsam yetadi. Qaytganlar qisilib qolyapman. Boshqa joylarda men ishlab qisilib qolaman. Ko'p joylarda qisilib qoldim. Настройкani to'g'rilaymiz. Ya bu turursin bunda. Bundaki game i what the fuck? Ey Stevie, qiz, qaytasiz? Keling, bo'pti, siz bilan o'yin o'ynaymiz. Hop. Gapni eshiting. Sizga men qurol beraman, qilich. Siz meni tutib o'ldirsangiz, sizga 2 stak olmos. Kelishdingmi? Kelishdingmi, hey qiz? Kelishdingmi? Hozir hotelda eshigim tagida turib turing hozir. Ha, bu qishloqniki ekan bular. Do'stlar, qishloqqa so'rashib qo'y. Salom qishloqqa, yaxshimisan? Salom. Ha, yaxshiman. Ha, unda bo'ladi. Ekinlarning olmaysanmi? Ha, bo'pti, yaxshi. Bitta uray. Men boyman. Shu qishloqda meri endi menman. Chunki mer uyga qishloqqa kelmay qo'ydi. Cho'chqa go'shtini, cho'chqani o'ldirmay faqat. Tushundingizmi, qiz? Sekinroq menga tegmang. Haromi cho'chqa go'shtini bo'lolmay. Bitta urishim kerak, chunki men bu qishloqni meriga aylandim. Tushundingizmi? Tashlang cho'chqa go'shtini yerga. Menda cho'chqa go'shti yo'q. O'ldirmanglar. Hozir chiqaman. Hozir chiqaman. Sizga gapirdim. Qising. Qisib turing. Tamam. Bitta joyga borib kelaman. Voy, qurol ham Men beraman uy. Agar men quvlab o'ldira olsangiz, men beraman uy. Men kerakli narsalarni olib olay, to'xtang. Men kerakli Bitta joyga borib kelaman. Kerakli bo'ladigan qilichim bor. Bundan bitta olsam, bir стак yetadi. Hozir menga buyam kerak bo'ladi. Yana boyman, do'stlar, men boyman. Bolta, bolta, bolta. Bolta. Sadaqa yo'li uchun men anaqalar ham olib qo'yganman. Eski kiyimlarim bor edi meni. Bolta topilmayapti menda. Bu ishlamagan ekan, bu yaxshi. Ketdik. Hozir men sizga qurol bersam, qurol bersam bu qizga endi. Qani aloqa yopildi. O'ynayapti. Dedi, men o'ylab qolib o'tganman. Hozir. Aykas to'xtang. Hozir men ana yerga tashlayapman. Men qaytasiz. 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 Qaytasiz, ho'kiz. Ha, bo'pti, ketibdi. Keyingi safar uxlashguncha o'ynaymiz. Xayr, do'stlar, ko'rishamiz. Xayr, do'stlar, unda ko'risharmiz. Bo'pti, men ketdim. Kim? Ikkinchi stage ko'rsa bo'ladi. Olib ketsin. Ha, yomon.